Salom, chat. Men hozir Erangilda video olyapman. Shu video 100 ming просмотр bo'lishi uchun nima qilishim kerak? Dropdagi sarguzasht va loot hikoyasi. Drop tushgan joyga borasan va u yerga ko'plab o'yinchilar kelishi kerak. Loot qilib yurgan payt seni boshqa bir o'yinchi kutib turgan bo'ladi. Videoni qiziqarli joylarini tahrirlab, fonga quvnoq musiqa qo'yasan. Серьезный тема bo'ladimi debman. O, assalomu alaykum, bratim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Stop. ChatGPT buncha odam kelishini qayerdan bildi? Men seni ko'ryapman. Qarab tursam, aytdi. ChatGPT aytgan ishlar bo'ldi. Qani endi 100 ming bo'ladimi yoki yo'q? Siz esa like bilan поддержка qiling.